Ajoyib xushxabar. 1 kilo vazn tashlaganga 500 ming so'm beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchi. Kanalimizga xush kelibsiz. Jahonda va O'zbekistonda sodir bo'layotgan yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. 1 kilo vazn tashlaganga 500 ming so'm beramiz. Xayrulla Bozorov ortiqcha vazndan xalos bo'lgan amaldorlar va fuqarolarga pul to'lanishini ma'lum qildi. Farg'ona viloyatida aholini sog'lom turmush tarziga o'rgatish maqsadida yangi tajriba yo'lga qo'yiladi. Agar ortiqcha vaznga ega rahbarlar va fuqarolar vazn tashlasa, ularga ma'lum miqdorda pul mukofoti to'lanadi. Bu haqda Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorov xalq deputatlari viloyat kengashining 38 sessiyasida ma'lum qildi, deya xabar bermoqda Daryo muxbiri. Eng katta xatoimiz sog'lom turmush tarziga rioya qilmasligimiz. Farg'ona tajribasini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berdim. Qaror va nizom qilyapmiz. Ortiqcha vaznga ega rahbar yil davomida 5 kilodan boshlab 10-15 kilogrammgacha vazn tashlasa, biz unga pul mukofoti beramiz. Uning tartibi qanaqa bo'ladi? Har bir shahar tumanda alohida komissiya bo'ladi. Masalan, bir rahbar yo fuqaro o'zi yashaydigan hududdagi poliklinikaga boradi va bugungi sana bilan ro'yxatdan o'tadi. Vaznini o'lchatib yozdirib qo'yadi. Agar o'sha odam 6 oydan keyin 5 kiloga ozsa, biz unga eng kamida 2,5 million so'm pul beramiz. Tasavvur qiling, 1 kilo vazn tashlaganga 500 ming so'mdan to'laymiz. O'zi kulgili, lekin shunday qilmasak bo'lmaydi. Bu ham Farg'ona tajribasi bo'ladi. 5 kilo vazn tashlasa 2,5 million, 10 kilogram vazn tashlasa 5 million so'm pul oladi. Keyin unga pul berishning hojati qolmaydi. 10 kilo vazn tashlasa o'zi ham yengil bo'lib qoladi. Dunyoga boshqacha ko'z bilan qarashni boshlaydi, deydi Xayrulla Bozorov.